Doim qalban birgamiz. Albatta. Qalban birga. Chunki ko'p to'ylarga borganmiz, xonadonlarda mehmon bo'lganmiz, bular kelgan bizlarniki shu yaxshi kunlarimizda avvalambor tabriklayman. Rahmat, Nazira, rahmat. O'zingizni avvalambor baxtini so'rayman, inshaalloh baxtli bo'lsin. Hali ko'p to'ylar, hali navara to'ylar bor, hali ko'p boramiz to'ylarga. Albatta. Iloyim baxtli bo'lsin. Juda chiroyli turibsiz. Rahmat, rahmat. Mana shu yaxshi kunlarda, baxtli kunlarda bordi keldimiz abadiy bo'lsin. Sizni ham martabangiz baland bo'lsin. Ustozlardan kelayotgan an'analar bir-birlari bilan juda bordi keldilar bo'lganlar. Bizada ham ana shu an'ana davom etsin, davom etib kelyapti, xudo xohlasa. Ancha yildan beri, necha yil oldin manikiga kelganlar, man borganman, o'zlarim to'ylarimni o'tkazganman. Esingizdami? Murod akamni Alloh rahmat qilsin. Qarang, Navro'z ukalarimiz. Ja, haligi bir marta shunaqa bo'lgan, aeroportga kech qolib, bizani o'zlari zarur Nukusga olib borgan. Esingizda ekan, ha? Bu paytlar Nexia mashinalar yangi chiqqan paytlar. Ha. Ertalab turib shunaqa uyqum kelyapti endi. To'yni bir kun oldin to'y bo'lgan. Ertalab endi hech kimga ishonmasdan, ha, Nukusga o'zim olib borib, u bilan ham uchib demasdan qaytib keldik Yana yana. qaytib kelgan, yana qolib ketgan. Yana qolib ketdik. Приключения. O'shganmiz, o'shaning uchun ko'p xizmatlar qilganmiz, ko'p birga bo'lganmiz. Borib keldimiz, hech qachon qolmasin, oqibatimiz qolmasin. Iloyim, juda xursandman. Go'zal to'y qilibsiz. Orzu havas qilsiz. Rahmat, Ozoda Salom xonim. ayting. Rahmat. Siz ham, Yoshga. siz ham sog' bo'ling. O'pib qo'ying. Albatta. Kelin. Iloyim. Qizlarimni. Rahmat, rahmat. Endi xudo xohlasa nevarali bo'lsak, o'zingiz Обязательно boramiz. Обязательно borib дежур bo'lasiz, xudo xohlasa. Sizni yaxshi kunlarda bizlar, xudo xohlasa, bir bilan. Rahmat katta. Yaxshi boring. Salom ayting. Rahmat. Bayramlarni yaxshi o'tkazib oling. Salom ayting. Doim qalban birgamiz. Albatta. Qalban birga. Chunki ko'p to'ylarga borganmiz, xonadonlarda mehmon bo'lganmiz, bular kelgan bizlarniki shu yaxshi kunlarimizda avvalambor tabriklayman. Rahmat, Nazira, rahmat. O'zingizni avvalambor baxtini so'rayman, inshaalloh baxtli bo'lsin. Hali ko'p to'ylar, hali navara to'ylar bor, hali ko'p boramiz to'ylarga. Albatta. Iloyim baxtli bo'lsin. Juda chiroyli turibsiz. Rahmat, rahmat. Mana shu yaxshi kunlarda, baxtli kunlarda bordi keldimiz abadiy bo'lsin. Sizni ham martabangiz baland bo'lsin. Ustozlardan kelayotgan an'analar bir-birlari bilan juda bordi keldilar bo'lganlar. Bizada ham ana shu an'ana davom etsin, davom etib kelyapti, xudo xohlasa. Ancha yildan beri, necha yil oldin manikiga kelganlar, man borganman, o'zlarim to'ylarimni o'tkazganman. Esingizdami? Murod akamni Alloh rahmat qilsin. Qarang, Navro'z ukalarimiz. Ja, haligi bir marta shunaqa bo'lgan, aeroportga kech qolib, bizani o'zlari zarur Nukusga olib borgan. Esingizda ekan, ha? Bu paytlar Nexia mashinalar yangi chiqqan paytlar. Ha. Ertalab turib shunaqa uyqum kelyapti endi. To'yni bir kun oldin to'y bo'lgan. Ertalab endi hech kimga ishonmasdan, ha.